doim qo'lim terlab yuradi. Nima qilsam bo'ladi? Tak, zo'r narsa o'rgataman. Mana shu qo'l terlashiga qizlar ko'pchilikda bunaqa muammo bor. Yosh bolalarda ham, kattalarda ham uchraydigan muammo, ya'ni yiliga 4 ta faslda terlab yuradiganlar bor. Buni sabablari birinchidan genetik holat bo'lishi mumkin. Ikkinchidan bu stress holatida yurgan insonlarda bo'lishi mumkin. Doimiy stressda, hayajonlanganda terlaydi. Va uchinchidan organizmda qon aylanishi, moddalar almashinuvi buzilsa, mana shunaqa holatlar kuzatiladi. Endi nima qilish kerak? Har doim qo'l terlab yuradigan insonlarga eng zo'r retsept o'rgataman. Qaranglar, birinchi 3% pereks vodorodani olasizlar, vatni disk bilan yaxshilab qo'linglarni artasizlar. Pereks bilan artib olishinglar bilan eng zo'r narsa aptekadan Teymurova pastasini olib, yaxshilab qalin qilib qo'linglarga surasizlar. Qalin yedirilib ketish kerak emas, qalin sloy bo'lib turish kerak. Va mana shunaqa perchatka kiyib, kechasiga uxlaysizlar. Ertalab turib, yaxshilab yuvib tashab, ishinglarni qilaverasizlar. Eng zo'r narsa, bittada natijasini ko'rasizlar. Lekin bir hafta davomida qilinglar, keyingi bir hafta dam olinglar va yana bir hafta shu protsedurani qilinglar qo'linglarga, butkul Xudo xohlasa xalos bo'lasizlar. Agar mabodo muammo shunda ham bartaraf bo'lmasa, iltimos endokrinologga ko'rininglar.